assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh umraga tayyorgarlik darsimizning uchinchi qismi endi biz yo'lga otlandik hamma narsamiz allohga hamdlar bo'lsin tayyor siz doim o'zingiz bilan birga pasportingizni olib yurishni unutmang chiqayotgan vaqtingizda qaysi yo'l bilan chiqishligingizni aniqlang agar siz to'g'ri jiddaga uchadigan bo'lsangiz demak yo'lda yoyinki uchadigan o'rinning o'zida ehromga ki kirmoqligimiz kerakdir agar madinaga qo'nadigan bo'lsak madina shahriga kelgandan keyin madinadagi ziyoratlar bitgandan keyin zulxulayfa miqotiga kelib turib ana undan keyin ehromga ki kiramiz ikkov holatda ham ehromni qanday boylashni hozir o'rgatamiz hoji birodarim mening qo'limdagi bu ehrom libosi hisoblanadi ihrom ribosini kiyishdan avval siz uyingizda ihrom uchun g'usul olsangiz bo'ladi 'usul olishdan avval tanadagi ketkiziladigan tuklar ketkizilishligi tirnoqlar olinishligi bu mustahab amallardan bittasi hisoblanadi ana undan keyin agar siz uchgohga o'ziz uchayotgan shahardan to'g'ri jidda shahriga qo'nadigan bo'lsangiz demak uchgohda buni o'rab olasiz agar madinada bo'lsa madinaga e kelganda ki, zulhulayfada o'rab olasiz ehrom ikkita oq bizdagi sochiqga o'xshagan mato bo'lib buning osti usti alohida emas hammasini ham bir xil razmeri bir xil bo'ladi ehromning bittasi olinib ikki xil ravishda o'raladi bir tomonga o'ng tomonga olib kelinib ikkinchisi chap tomonga olib kelinib keyin qo'yiladi va bu yerdan belbog taqib olsaniz ham bo'ladi o'zingizning qamaringizni hem, taqib olsangiz ham bo'laveradi ikkinchisi olinib yelkaga tashlab qo'yiladi mana shu shaklda ammo eslatib o'tamiz siz bu ehromga kirayotgan vaqtingizda onadan tug'ilganday hamma kiyimlaringizdan yechgan holatda onadan tug'ilganday yalang'och holatda bo'lishligingiz işte, shart faqatgina uzrli holat bo'lsa o'zingizning hojiboshingiz domla bilan maslahatlashib unga alohida bir atvo oling mana endi siz ehromga tayyorsiz ayollar uchun maxsus libos yo'qdir ularning o'zlarining kiyimlari hammasi ehrom hisoblanadi oq rangda bo'lishi ham shart emasdir qaysi rangda bo'lsa ham bo'laveradi ular o'zlarining o'sha liboslarida ehromga kirgan hisoblanadi